Uyda Barselona haqida gapirish, Barselonani o'yinlarini ko'rish va Barselonani kiyimini kiyish taqiqlanadi. Tushundinglarmi, bachalar? Agar Barselona haqida gapirsanglar, urib o'ldiraman ikkovini. Uh, gol bo'libdi. Har qanday kelyapti. Nima kelyaptilar? Qara, dedi, tez hozir gol beradi. Sanlar Barselonani o'yinini ko'raysanlar. Hech o'ylamagandim, o'g'illarim o'zimga dushman bo'ladi deb. Sanlar Barsani o'yinini ko'radigan bo'ldinglar, ha? Mani uyimda. Dada, tan oling, shu yil Barsa kuchli-ku. Ur, o'tir. Hammasini urasanlar hozir. Hammasini urib, keyin kirasanlar uyga. Dada, hay nima alamiz bizlardan olyapsiz? Real yutqizsa bizlarda emas-ku ayb. Hozir yana bir og'iz gapirsang, kechqurda kirpichlari ham toshsin. Dada, hozir hech bir gol uradi. Jim o'tir, jim ko'r. Nima qilyapsan, bacham? Michael Jackson bo'lmoqchiman, dada. Bu bo'lish bo'lsa, bu nima bo'ladi ha, bu kelajakda? Qanaqa odam bo'lar ekan? Eshitding? Ha. Kelajakka borib kelishimiz kerak. Nimaga? Bacham kelajagini ko'rib kelay, qanaqa odam bo'ladi, nima bo'ladi? Ismat, hozir biz 2050-yilga o'tdik. Ha. Bachang ham senga o'xshab qarigan bo'lishi mumkin yoki o'lib ketgan bo'lishi mumkin. Oldin bachang topishimiz kerak. Bacham topishimiz kerak, ha? Kelgan chog'larda oltin qo'shig'im aytganda yo'llarga qaray. Mani bachamku. Bu onang yuralga yurib ketgan-ku. Hozir urib o'ldiraman man. To'xta. Yo'q. To'x. Bitta uraman. To'x. Mumkin emas. Agar hozir uni oldiga borsang, zamon Michael muvozanat buziladi. Tushundingmi? Uni oldingi zamonga qaytib oldini olish kerak. Oldingi zamonga qayt. Alkash. Sen alkash bo'lmoqchimisan? Ama ichmayman. Sen alkash bo'lmoqchimisan? Ichmayman-ku. Ko'rgan tezroq man kelajakdagi bo'lmoqchisan sen. Agar ichganini ko'rsam, urib o'ldiraman, tushundingmi? Tushundingmi? Ko'nglim sezibdi, man kelajakda sen alkash bo'lmish bo'lmoqchisan sen. O yo'q. Ko'zingga qara. Ko'zingga qara. Go'rimdan chiqib bo'lsa ham, tirilib borib sen urib o'ldiraman. Ketdik kelajakka. Hozir aytdim man, to'g'rilangan bo'lish kerak. Kelajakda agar yana ichayotgan bo'lsa o'ldiraman. Endi mani saqlama. O'g'ling qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar urma. Tushundingmi? Umuman so'kma yana. Mani o'g'lim, iltimos. Hali Ha. o'zim javob beraman. Keling, xizmat. Keling, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Zokir bormi? Nima Zakir? Agar oppoq qizning aftasidan kelib endi Ich. ichma deyishlar. Yo'q, ich. Ich, tushundingmi sen? Nima yordam? Alkash bo'l kelajakda. Umuman gapirmayman senga. Alkash bo'lsang ham hech narsa qilmayman. Tushundingmi? Pivo ichaylik. Hozir. Давай, ol ket. Bilmayman, bacham bilan tavqlanadi deganman onangga. Ana, zapal, zapal. Bacham qidir uni. Qayerdadir yoshingan bo'lishim kerak, u onangga yurib. O't bacham bitta xudo olib keldi. Beliza nima bo'ldi? Kecha futbol o'ynab o'tirgandim, bittasi ustimga yiqilib tushdi. Bacham qarang, bu kun ham shular. Давай. Kechak tayoqlar bo'lmabdi. Hammasiga tayyorman. Onang bir yana shularmi? Yo'q, bo'ldi. Dada, kel. Chiq, chiq, chiq. Topdik seni. Chiq, ke, ke, ke uka. Ke. Jonim, tug'ilgan kuningizda sovg'a olib qo'yamdim, kelib olib keting. Bormayman man, hamshiyalaring faqat ko'rib qolibdi. Bu safar yana ko'rsa yana tayoq yeyman man. Hech kim ko'rmaydi, keling. Shundoq derazadan beraman olib ketasiz. Mana, sizni tug'ilgan kuningizga keraksiz ham reaktiv men shampunini olib keldim. Ko'rinishdan yaxshi shampunga o'xshayapti lekin. Hey, jiyan. Yana keldikmi? Yana shular-ku. Ana shu sizning yog'li qarasing isiga kelib turan bular. Shunda ko'proq yuvining kelmaydilar.